Erkak kishidan hadeb, mehr e'tibor talab qilish qanchalar to'g'ri? Erkak uchun muhabbat degani bu uni hayotini bir qismi. U sevgi holatida bo'lganida ham bajarishi kerak bo'lgan juda ham mas'uliyatlari ko'p. Majburiyatlari bor. U biz ayollar uchun sevish tuyg'usi butun borliqqa aylanadi, oyog'imiz yerdan uzilib sevamiz. Erkak uchun muhabbat bu quvvat manbasi. Vazifalarini yanada g'ayrat bilan bajarish uchun zarur bo'lgan tayanchdir. Sevgi u uchun dam olish makoni kabi. U ming bir xayol ko'chadagi ishlardan charchaganida shunchaki ayolning energiyasini, uni mehriga sho'ng'ib quvvat olishni xohlaydi. Ayol uchun esa hammasi aksincha. Agar ayol erkakni shu fitratini yaxshi tushunsa, o'zini missiyasini to'g'ri anglab amal qilsa, ideal munosabat kafolatlangan. Eng muhimi hozir faqat ayol majburmi degan ma'noni eshitib olmaslik kerak. E'tiroz qilasizmi yo'qmi qabul qilishimiz kerak bo'lgan